welcome to English House. Bugün present simple tense'ni öğreneceğiz. Present simple tense kaidesi boyunca we use the present simple tense for repeated actions, facts and timetables. Yani present simple tense'ni biz qaytariladigan iş harakatlar, faktlar ve raspisaniya vaqt jadvallari uchun ishlatamiz. Bu yerda signal sözleri var present simple'da. Qaytariladigan iş harakatlar, holatlar dedik. Masalan, always, ya'ni har doim yoki usually, odatda, often, tez-tez, sometimes, ba'zida, hardly ever, ba'zida, never, hech qachon, every day, every week, every month kabi so'zlar, ya'ni har kuni, har hafta, har oy degan so'zlar bilan ishlatishimiz mumkin. Ya'ni bular takrorlanib turadigan ish harakatlarni bildiradi. Strukturasi, qanday yasalishi, pozitiv, agar oddiy gap, darak gap tuzadigan bo'lsa, I, you, we, they, ya'ni subject o'rnida men, siz, biz, ular bo'lgan holda, undan keyin signal word, ya'ni signal so'zlardan foydalanishlik mumkin, plus unga qo'shimcha verb, ya'ni fe'l, plus preposition, plus noun, plus preposition, plus noun, ya'niki verbdan keyin to'ldiruvchi odatda ot shaklida bo'ladi va ba'zi otlardan oldin preposition in, on, to, with kabi so'zlardan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, misollar ko'radigan bo'lsak, I always play football in the stadium with my friends. Demak, I gapning boshida always, undan keyingi signal so'z, verb play o'ynamoq, keyin demak noun football. Futbol, ya'ni men har doim futbol o'ynayman bo'lyapti. Endi bu tomonda ko'k yozuv bilan yozilganini ko'rsangiz, bu yerda ham qalsga olingan, ya'ni buni qo'shsak qo'shimcha ma'lumot beriladi. Agar qo'shmasak, unda gap xato bo'lmaydi, faqat kamroq ma'lumoti bor gapga aylanib qoladi. Bu yerda demak, I always play football in the stadium with my friends holatida men doim dostlarim bilan stadionda futbol o'ynayman holatida gap yozildi. Keyingi gapda bo'lsa you usually have lunch at home. Siz odatda uyda tushlik qilasiz. Yoki we sometimes go to a library. Biz ba'zida kutubxonaga boramiz. They never talk about films. Ular hech qachon kinolar haqida gaplashishmaydi. Demak, shunday qilib yozishlik mumkin bo'lyapti. Bir narsaga e'tibor beramiz. Verbdan keyingi holat, demak, verbdan keyingi holatda, ya'ni preposition, noun, preposition, nounlar bular bo'lsa, agar gap to'laroq bo'ladi. Lekin bularsiz ham gapni tushunishlik mumkin. Gap hali ham ma'no anglata oladi. Ya'ni bu holatda I always play deb aytsak, men har doim o'ynayman. Endi gapni ma'nosini to'ldirish uchun I always play football. Men har doim futbol o'ynayman. Endi gapni ma'nosini yana ham to'laroq qilishlik uchun qolgan so'zlar ketma-ketlikda kerak. In the stadium, stadionda, ya'ni joy, joydan olgan preposition kerak bo'lyapti. Qolgan holatlarda ham bu ko'k harflar bilan, ko'k yozuv bilan yozilgan so'zlarni ishlatishlik bu o'quvchini o'ziga bog'liq. Gap tuzayotgan odamni o'ziga bog'liq, ya'ni ularni qo'shsa qo'shimcha ma'lumot beradi, qo'shmasa qo'shimcha ma'lumotsiz gap ozroq ma'no anglatgan holda tuzilishi mumkin bo'ladi. Bu yerda present simple'ni negative, ya'ni inkor shakli va question, savol shakli berilgan. Inkor shakliga e'tibor beradigan bo'lsak, I, you, we, they'dan keyin don't qo'shilyapti. Don't'dan keyin signal word, ya'ni always, usually, sometimes'lardan foydalanish mumkin ekan. Plus verb, ya'ni fe'l, keyin yana preposition, noun, preposition, noun qilib davom ettirishimiz mumkin. To'rt burchakka olib qo'yilgani sababi bu qo'shimcha ma'lumot berish uchun kerak bo'ladi. I don't often play computer games. Men tez-tez kompyuter o'yinlar o'ynamayman. Don't often play.
Yani don't e'tibor bering, play verbdan oldin keladi va e'tibor bering, agar signal so'zlar kelib, ishtirok etadigan bo'lsa gapda, unda signal so'zlardan ham oldin kerak bo'ladi ishlatilishi. Hamma holatda xuddi shunday, you don't usually eat at home, we don't often drink cola, they don't usually work on Sundays. Ya'ni you don't usually eat at home. Siz odatda uyda ovqatlanmaysiz, uyda yemaysiz. Biz tez-tez cola ichmaymiz, yoki they don't usually work on Sundays. Ular yakshanba kunlari odatda ishlashmaydi. Ya'ni don't bu yerda har birida inkor ma'nosini bildiryapti. E'tibor bering, don't, I, you, we, they'dan keyin ishlatilyapti. Savol qilish, savol qilish ham ancha oson. Savol qilishda do shu I, you, we, they'dan oldin gapni boshida do degan so'zni ishlatishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda o'ylayotgan bo'lishingiz mumkin, do va don't nimaga kerak deb. Do va don't bu yordamchi fe'l, ya'ni zamonning, present simple'ning yordamchi fe'li hisoblanadi va ma'nosi yo'q, hech qanday ma'no anglatmaydi. Masalan, I do homework desangiz, men uy vazifa qilaman, men uy vazifa bajaraman degan ma'no bo'ladi. Lekin xuddi shu gapni inkor qilyapti. I don't do homework. Men uy vazifa qilmayman deb aytasiz, ya'ni I'dan keyin baribir inkor uchun don't kerak bo'ladi. Demak, bu yerda ham xuddi shu holat bo'lyapti-da, they don't usually work on Sundays. Ular odatda ishlashmaydi yakshanba kunlari deb aytyapmiz. Savol holatida bo'lsa, xuddi shu don't degi not tushib qolyapti, chunki don't degi not tushib qolishligining sababi bu savol inkor emas endi, savol. Shuning uchun oldiga do ni qo'shib qo'ysangiz bo'ldi. Keyin subject, ya'ni ki I, you, we, they, undan keyin signal so'z, keyin fe'l, preposition, noun, preposition, noun davom etishligi mumkin. Demak, qarang, do you usually have breakfast at home? Ya'ni ki siz odatda uyda nonushta qilasizmi? Mana bu do mi degan savol shaklini yaratish uchun kerak bo'lyapti. Javob qaytarayotganda sizga do bilan javob berilgan, savol qaytib berilganligi uchun siz do bilan javob berishingiz kerak. Inkor qilaman deb no ishlatsangiz, don't bilan javob berishingiz kerak. Ya'ni do you, siz va me, ya'niki siz uyda nonushta qilasizmi odatda deyapti. Siz yes I do, ha shunday, yoki no I don't, yo'q unaqa emas deb javob berishingiz mumkin. Chunki siz desa men deb siz desa men deb javob qaytarishimiz kerak bo'ladi.